Odamlar nima deydi? O'zingni bosib ol, hammaga o'xsha, yig'ishtir qanaqa muzika, qanaqa san'at, muhimroq hammadan noqishing. Odamlar nima deydi? Katta bo'lib qolding-ku, qachonga to'y endi, qanaqa ish, karyerangni qo'y endi, shu yoshda ham endi qanaqa o'yin bu? Ey, yig'ishtir tepishni koptok, qanaqa futbolist ishingni top давай. Qanaqa boks, qanaqa kurash, shunchasi chempion bo'lib qoptimi? Odamlar nima deydi? Bu yil ham bolasi o'qishdan qoptimi? Senga shuncha umrimni yo'qotib, natijasiga men shuni topdimmi? Odamlar nima deydi? Indama, gapirma, ko'tarma boshni, qatdan bo'lsa ham topish kerak to'yga. Nima deydi qo'ni qo'shni, zo'r qil oshni. Odamlar nima deydi? Tengdoshmi? Kelin qilmayman sinfdoshni. Odamlar nima deydi? Qilma ko'z yoshlar, qizim, joyingda qolgin toshda. Indama, gapirma, urishsa, ichsa, o'tib ketadi. Hali sevadi, vaqt o'tadi. Farzand bo'lgandan keyin o'zgaradi. Qaytib kelma, qizim, gap so'zlar kerak emas. Nima deysan endi, hayot shunday edi. Joningga qasd, nima qilganing bu? Odamlar nima deydi? Odamlar nima desa desin, yashaylik.